aholi bandligini ta'minlash oilalarning daromadini yaxshilash maqsadida respublikamizda dehqon xo'jaliklari uchun tomorqa yerlari ajratilgan edi berilgan imkoniyatdan unumli foydalangan yurtdoshlarimiz bir necha bor hosil olishga erishdilar ayni kunlarda bu maydonlardan ikkinchi va uchinchi hosilni yig'ishtirib olish ishlari davom etmoqda bu yil viloyatimizda 4,5 ming gektar yer maydoni 30 mingga yaqin ishsiz fuqarolarga elektron tanlov asosida ajratib berilgan edi bu orqali ularning oila a'zolari bilan birgalikda ish bilan ta'minlanib qo'shimcha daromad manbaiga ega bo'ldilar yer bitmas tuganmas xazina ekanligini anglagan yurtdoshlarimiz bu imkoniyatdan oqilona foydalanib 2-3 marotaba hosil olishga erishdilar yetishtirilgan hosil kundalik ehtiyojlardan ortib mahalliy bozorni ta'minlamoqda, hatto eksportga ham chiqarilmoqda buning natijasida import hajmi ham sezilarli darajada kamaydi chetdan olib kelinadigan kartoshka mahsuloti bu yil to'laligicha o'zimizda yetishtirildi siz ko'rib turgan mana bu tomorqa yerlardagi pomidor karam mahsulotlari yangi bozor tumanidagi shoirlar mahallasida yetishtirilmoqda bu yil shu yerlik dehqonlar tomorqadan ellik oltmish million so'm daromad ko'rganliklarini aytishdi mana bu yil prezidentimiz ikki ming metr yer berdi ishsizlarga tomorqa yeri shu oilam bilan bandmiz yaxshi hosil ikkinchi hosildan olyapimiz mana pomidor yetti sakkiz sotib turibmiz olti yuz nafar xonadonimiz bor 600 nəfər xanadandan 427 nəfərində təmar xeyrləri mövcud. Təmar xeyrlərindən 2 märtədən 3 märtədən hasil olub ailəvi dərəmadına dərəmad qoşubdurdular. Bu il yenə 90 nəfər işsiz fuqaralarımıza təmar xeyrlər açdırıladı. Muhtəram prezidentimiz айtıb ötənləridə, "Keçən il bundan da çoxraq adamlara yer verib, həmman işlə ilə bənd qılamız." bu yil tumanda tomorqa yerlari bir yarim mingdan ortiq aholiga bo'lib berilgan edi bu ko'rsatkich viloyat miqyosida oladigan bo'lsak yana 1.5 yarim barobarga oshishi rejalashtirilmoqda davlatimiz rahbari yaqinda o'tkazilgan video selektorda respublikamizda bu yil qo'shimcha 20 ming gektar maydon kelasi yil 100 ming gektar maydon paxta dalalarini qisqartirish hisobiga aholiga bo'lib berilishini bildirgan edi bu degani kamida 1.5 million fuqaro ish bandligi ta'minlanadi bunday imkoniyatlar yangi o'zbekistonda davom etaveradi yurtdoshlarimizdan esa faqatgina ulardan to'g'ri foydalanish va daromad topish qoladi